Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, el yurtimizning tinchligini ta'minlash maqsadida bugun mudofa sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning qanchalik samara berishi armiya va xalqning birdamligiga bog'liq. Vatan himoyachilari kuni mamlakatimizda umumxalq bayram sifatida ko'tarinki ruhda nishonlangani ana shu fikrlarning hayotiy ifodasi sifatida namoyon bo'ldi. Muxbirimiz hududlarda o'tgan bayram tadbirlari, uchrashuv va muloqotlardan xabar beradi. Sana munosabati bilan Qashqadaryo sohili bo'yidagi saylgohda viloyat jamoatchiligi faollari, turli soha vakillari, yoshlar hamda harbiylar jam bo'lishdi. Bayramga katta taraddud ko'rildiki, bu sahnalashtirilgan tomoshalar orqali ko'zga tashlandi. Sohibqiron Amir Temurning sarbozlari bilan ko'prikdan o'tib, saylgohga kirib kelishida ham o'ziga xos ramziylik mujassam. Vatan tinchligi, taraqqiyoti, el farovonligi yo'lidagi eng oliy maqsad ro'yobida xalq va armiyaning o'zaro birdamligi muhim jihat sanaladi. Tantana ishtirokchilari saylgohda qad rostlagan tinch va baxtiyor kunlarimiz ifodasi bo'lgan Elyurt tayanchi majmuasi poyiga gullar qo'yishdi. Qarshi shahri ko'chalari bo'ylab O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari va Milliy xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy texnikalarining harakatlanishini minglab aholi katta hayajon va olqishlar bilan kuzatdi. Viloyat teatrida bo'lib o'tgan tantanali tadbir avvalida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 26 yilligi munosabati bilan vatan himoyachilariga yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshitildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga ko'ra, davlatimizning mudofaa qudratini yanada yuksaltirish, milliy xavfsizlikni va davlat chegaralari daxlsizligini ta'minlash ishiga qo'shayotgan ulkan hissasi, milliy manfaatlarimizni himoya qilish hamda tinchlik, barqarorlik va jamoat tartibini ta'minlash borasida xizmat burchini bajarish chog'ida mardlik, jasorat va fidoyilik ko'rsatgan bir guruh qashqadaryolik harbiy xizmatchilarga davlat mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. An'anaga ko'ra Xorazm viloyati faollari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda mudofaa sohasi xodimlari, mehnat faxriylari va yoshlar harbiy orkestr sadolari ostida Urganch shahridagi Motamsaro ona haykali poyini gullarga to'ldirishdi. Bayram mamlakatimizning harbiy kuch-qudrati salohiyatini namoyon qiluvchi ko'rgazmali chiqishlar bilan davom etdi. Milliy mudofaa tizimida amalga oshirilayotgan izchil islohot mohiyatan xalqimiz tinchligi, jamiyatimiz taraqqiyotini ta'minlashga xizmat qilayotgani bayram ishtirokchilari tomonidan yana bir karra e'tirof etildi. Tantanada vatanimiz mudofaasiga munosib hissa qo'shayotgan harbiylar, viloyat ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlarining bir guruhiga yuksak mukofotlar, orden, medal va faxriy yorliqlar tantanali ravishda topshirildi. Prezidentimizni biz harbiylarga yo'llagan bayram tabrigi bizlarda, barcha harbiylarda ko'nglimizda iftixor uyg'otdi. Harbiylarga bo'lgan e'tibor bizni juda ham g'ururlantirdi. Bundan xursandmiz. Yangi uy joylarga ko'chib o'tdik. Mana shu yangi xonadonlarda farzandlarimiz uchun ham hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Bundan biz juda ham xursandmiz. Sirdaryo viloyatida ham Vatan himoyachilari kuni harbiy festival tarzida o'tkazildi. Shu festivalda bugun harbiy vatanparvarlik ruhida yoshlarimiz o'zlari chiqib vatanni ulug'lab, armiyani ulug'lab, armiyamiz bizi faxrimiz, g'ururimiz degan so'zlar bilan ishtirok etishib qatnashganlari, yoshlarni festivalda ko'zlari yonib turganligi biz keksalarni juda xursand qildi. Bugungi Guliston shahrida o'tkazilgan festival, bu uchrashuvlar, bu tantanalar, bularning hammasi yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalaydi. Ona vatanni sevadigan ajoyib farzandlar bo'lib yetishiga xizmat qiladi. Guliston shahridagi xotira maydonidan boshlangan bayram tadbirlari yoshlar markazida davom etdi. Dastlab prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 26 yilligi hamda vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan tabrigi o'qib eshitildi. Unda qayd etilganidek, mamlakat taqdiri, ertangi kunimiz farovonligi vatan himoyachilarining tezkorlik va sergaklik bilan o'z vazifasini bajarishiga uzviy bog'liq. O'z burchini sidq dildan ado etayotgan vatanimiz, xalqimiz tinchligi yo'lida fidokorona xizmat qilayotgan huquqni muhofaza qilish organlari, mudofaa va favqulodda vaziyatlar boshqarmasining bir guruh xodimlariga prezidentimiz farmoniga binoan davlat mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. 2017 yilda Rossiya Federatsiyasining Novosibirsk shahrida bo'lib o'tgan razvedka guruhlari o'rtasida musobaqada qatnashib keldim. Bunda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari nomidan guruh shaxsiy tarkibim bilan qatnashdim va munosib ishtirok etdim. Musobaqa yakunlariga ko'ra bizning Mudofaa vazirligi qo'shinlari faxrli 3-chi o'rinni egallab qaytdilar. Bundan tashqari Buyuk Britaniyaning Cambridge shahrida bo'lib o'tgan Cambria patrulli musobaqasida ham ishtirok etdim. Ushbu davlatda bo'lib o'tgan musobaqada biz 2-chi o'rinni egalladik. Shuningdek, bayram munosabati bilan harbiy qism va muassasalar shaxsiy tarkib xizmatchilari viloyat hokimligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.
Vatanga sadoqat, o'zi tug'ilib o'sgan zaminga muhabbat inson umri davomida shakllanadigan tuyg'u. Buni o'ziga kasb deb bilganlar haqiqiy vatanparvar insonlardir. Mamlakat tinchligini saqlash, osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xavfsizlik sohasida uzoq yillar davomida fidokorona xizmat qilgan iste'fodagi polkovnik Ibrohim Rasulov Milliy xavfsizlik xizmati institutida tashkil etilgan uchrashuvni mana shunday fikrlar bilan boshladi. Bilimni kuchaytirish kerak. O'zimiz harakat qilishimiz kerak. Yoshlarimiz sport bilan shug'ullanishi kerak avvalambor. Keyin hozirgi zamonaviy armiyada faqatgina qurolli kuchlar shundaqa yuqori darajaga chiqqanki, uni bilish uchun, uni ishga solish uchun katta bilim kerak. Shu uchun bilimga ega bo'lish kerak bizning yoshlarimiz. Mehr-muhabbat bo'lish kerak. Tadbir davomida iste'fodagi polkovnik vatan posboni bo'lishdek sharafli kasbni tanlagan kursantlarga vatanparvar, intellektual jihatdan yetuk, yuksak ma'naviyatli, jismonan baquvvat va sog'lom bo'lish lozimligini ta'kidladi. Uchrashuv davomida qahramonimiz kursantlarning savollariga javob qaytarib, ularga o'z maslahatlarini berdi. O'z navbatida kursantlar tomonidan taqdim etilgan sovg'a va gullar esa bunga munosib javob bo'ldi.